Maskem kravat nasıl maske? Yaşlı. Selam hocam. Selam. Siz kimsiniz? Babam Abdülvali Aydın'a. Hacı da mutlu. Acil. Selamun aleyküm. Rahmat. Assalomu alaykum. Men Majidov Abdul Tuqunpolatovich. Mana shu hozir ayni kunda shu Namangan muhandislik texnologiya institutida dotsent. Namangan muhandislik texnologiya institutida texnologik mashina jihozlari kafedrasida dotsent lavozimida ishlayman. 2020 yili o'sha falsafa fanlari doktori ilmiy darajasini yo'qlaganman. Ayni paytda hozir mana shu soha va shu yo'nalish bo'yicha avvalambor bir tadqiqotlarda ishtirok etganman, amaliy tadqiqotlarda. Ya'ni bu bo'yicha ilmiy xodim vazifa lavozimlarida faoliyat olib borganman. Hozirgi kunda dotsentsiz. Nechinchi yilda texnika fanlar falsafa doktori ekansiz? 2020 yil 30-iyulda. Hop, ayni bizani vazirlikka mumkin topshirdingiz. O'zi vazirlikni rivojlantirish vazirligini tanishmisiz? Nimalar shug'ullanadi? Vazirlikning strategiyasi bilan gapirib o'tasizmi? Avvalambor bu qiziqish, chunki bu bo'yicha loyihalar bo'yicha avvalam ilgari ham avval 2016-2020 yil davomida mana shu ilmiy soha bo'yicha faoliyat olib borganman, ya'ni katta ilmiy xodim lavozimida. Bundan avval yillari misol uchun 2011 yilgacha mana shu loyiha grant dasturlari asosida ko'p faoliyat olib borganim uchun shu sohaga, shu yo'nalishga qiziqaman o'zim. Bu yaqin bir 20 yillik faoliyat bo'ladi bu narsa menda. Ayniqsa misol uchun mana shu ilmiy tadqiqotlar olib borishda amaliy fundamental innovatsiya ilmini shu yo'nalishlarda ko'p ilmiy izlanishlar olib boraman sig'latgan. Shu sohaga endi qiziqqanimiz uchun. O'zingiz ta'bir ilmiy loyihalarni qilganmisiz? Bu bo'yicha 2017-yildan 2020-yilgacha shu mana shu ilmiy yengil sanoat to'qimachilik sohasida, ya'ni tug'roqni tola ajratish qurilmalarini ishlab chiqib, qatim parametrlarni ishlash bo'yicha mana shu loyihada katta ilmiy xodim lavozimida ham ishlaganman o'zim. Keyingi paytda mana shu ilmiy va shu sohada ilmiy ishlarni olib borganman. Unda shuni davom ettirib bormoqdamiz. Loyiha hozir yutib chiqqanmi? Vazirlikdan loyihalarning bo'lganmi? Yo'q, endi yo'q, mana hozir 67-inchi turga topshirdik. Endi shu soha bo'yicha innovatsiyamiz amaliy tadqiqotlar bo'yicha endi agar vaqt kelib boshqa bir qanaqadir bo'lsa, shunda qatnashishimiz mumkin. Abdulvali, sizni mana ta'lim tizimidan ilmiy faoliyat bilan shug'ullanasiz. Davlat boshqaruviga o'tishga, davlat boshqaruvida ishlashga nima undadi? O'zimni qiziqishlarim. Ya'ni shu sohani yana ham rivojlantirishga, ya'ni misol uchun ko'p holatlarda o'z innovatsiya so'zidan kelib chiqadigan bo'lsa, mana shu mablag'lashtirish, ya'ni asl maqsadi shu sohaga ko'proq yondashilsa, yana ham haligi g'oya deylar, yana mablag'ga aylanishni hisobga olib shu sohaga qiziqqanman. Dissertatsiyaning asosiy natijasi nima edi? Dissertatsiya mavzusimi yo natijasi? Natijasi. Natijasida shu umuman olganda mana shu paxta tozalash korxonalarida, ya'ni jinlash jarayonidagi o'shaligi yangi ixtiro bo'yicha, ya'ni yangi innovatsiya bo'yicha
Yani valisini cin işler çıkarmış. Şundan ki şu sahanı, şu inovasyonu rivojlantirish maqsadida umuman olganda şu bo'yicha olib borganmiz, ilmiy ishlar olib borganmiz. Yani bundan keyin undan tashqari hozir to'g'risiga hayajonlanib ketdim qanaqada. Hamas shunda. Qani, deylik din mashinasini konstruksiyasi yaratdingiz, o'zini sanoat namunasi yaratdingiz din mashinasida. Mana lekin birorta tarmoqqa kirib olamiz. Masalan, 170 ta paxta tozalash zavodi bo'lsa, shundan 4 tadan kerak bo'lsa, taxminan 500 ga yaqin din mashinasiga ehtiyoj bor. Lekin paxta tozalash zavodlari klasterga o'tib ketdi-da. Hozir kishi kirib olmayapti o'lim sifatida. Endi deylik siz ko'rilayotgan lavozimda agar shunaqa mas'uliyatli vazifa yuklatilsa, o'sha paxta tozalash zavodlariga innovatsion yangi mahalliy qurilmalarni taklif qilish bo'lsa, siz o'sha muammoni qanaq yechasiz? Salmoqqa qanaq kirib borasiz o'sha deylik oddiy paxta tozalash zavodiga jin mashinasini o'rnatmoqchisiz. Qanaq kirib borasiz salmoqqa? Yani o'zimizni mahalliy xomashyolardan kelib chiqqan holda, demak, bunda val qurilmalari misol uchun qaysidir bir holatda ixcham va energiya tejamkor kam sarf, ya'ni faoliyatdan o'sib yuqori bo'lgan qurilmalarni kiritishga harakat qiladi misol uchun. Yana olim sifatida o'ylayapsiz-da, bu yerda boshdagi savol bekorga bermadimi? Davlat boshqaruvida prizma jihatdan boshqaruv mexanizmlari boshqacha bo'ladi. Mana hozir siz olim sifatida siz ana ilmiy muhim ilmiy jihatlarga qaratyapsiz-da. Bu yerda davlat boshqaruvchi sifatida tarmoqning ehtiyojini o'rganish kerak bo'ladi. Tarmoqning talabi nima o'zi o'sha klaster talabi. Keyin ishlamani teskarisiga bunga moslash kerak bo'ladi. Ya'ni bozor talabiga moslash kerak bo'ladi. Mana og'ir, soha og'ir, boshqaruv tizimi ham og'ir. Bu yerda yondashuvni ham to'xtatib o'zgartirish kerak bo'ladi-da. Shuncha masalol berganim, balki yana bir qaytadan o'ylab ko'rasiz. Tarmoqqa qanaqa qilib borasizgani, siz shu sohani mas'ul rahbari, boshqaruvchisi, shunga mas'ul shaxs sifatida o'sha tarmoqlarga bilan ilmni, oliy ta'limni integratsiyasini qanaqa ta'minlab berasiz? Umuman mana shu g'oyalar yoki ishlanmalarni tadbiq qilgan holda mana shu tizimda, ya'ni mana ishlab chiqarish, mana sektor sohalarida misol uchun shuni rivojlantirishga qaratilgan ilgari muhim chora-tadbirlarni ishlab chiqib bosqichma-bosqich amalga oshirish imkoniyati, misol uchun manda sharoit anaqa bor haligi qarashimda. O'zimni bugungi kundagi mana shu hamkorlikda, ya'ni rivojlantirishga e'tibor qaratish imkoniyati bormi demoqchi edim. Mana shu umumiy rivojlantiramiz, chora-tadbir qo'llaymiz degan umumiy gaplardan qochgan holda amaliy bir nima deydi, aniq bir rejani aytingchi jin mashinasi misolida. Mana jin mashinasi misol uchun hozirgi kunda именно klaster sohasiga o'tib ketdi. Nima klasterlar bor misol uchun? Bugungi kundagi misol uchun именно misol uchun qancha soatda qancha misol uchun chigitni jinlayapti misol paxtani misol uchun. O'ylab ko'raylik, mana bu mavsumi bo'lgani uchun mavsumda misol uchun sifatli tola va haligi sifatli chigit urug' kerak misol uchun bizga. Umuman shu holatda olib qaraganda e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana shu soha vaziyat e'tibor qaratgan holda shu tahlillarni olib borib, birinchi o'rinda o'rganib, shu joyi, shu korxonani, shu именно vaziyatni o'rganib, shunga qarab o'zim tavsiyalarimni, ya'niki misol uchun ishlanmalarni o'rganib chiqqan holda tavsiya qilishim mumkin. Ya'ni bu именно shu bir-biriga bog'liqligini, ya'ni yuqori sifatli va ser daromad, ya'ni tejamkor. Namangan viloyatining o'zi texnologik salohiyati qanaqa? Deylik, oddiy bitta raqamlaysangiz bo'ladi. O'sha paxta to'qimachilik sohasiga 21-yilda nechta texnologik innovatsiyalar joriy qilindi? Именно mana shu bizni vodiy viloyatlarining ichida Namangan viloyatini to'qimachilik va sanoat, yengil sanoat sohasi bo'yicha ligera turadi misol uchun. Ya'ni misol uchun Namangan to'qimachi oladigan bo'lsak, misol uchun boshqa Ahsen yo bo'lmasam umuman olganda viloyatda misol uchun 300ga yaqin shu sohalar bo'ladigan bo'lsa, demak mana shu sohalar yo'nalishlarini rivojlantirishga ko'p anavlar e'tibor qaratilgan bugungi kunda. Ya'ni e'tibor qaratilgan ahamiyatli dolzarb bo'lgan narsa
umumiy gaplardan chetlanib qarang. O'zi texnologik innovatsiya nima o'zi? Tushunmadim. Yaxshi tushunmadim. Texnologik innovatsiya nima? Texnologik innovatsiya bu o'sha kirib kelyotgan mana shu qaysidir bir men o'zim tushuncham texnologiyaga qanaqadir yangilik yaratish, ya'niki uni rivojlantirish, ya'ni yangilash umuman olganda. Agar unaqa bo'lsa, siz aytgandek hisoblasak, deylik shunaqa, shunaqa deb hisoblaylik, bunda jarayon innovatsiyasi nima bunda? Jarayon innovatsiya ham xuddi mana shu dan kelib chiqadi, masalan shu bir-biriga bog'liq, ya'niki jarayon innovatsiyasi misol uchun oddiygina bugungi kunda olgan bo'lsak ishlangan ishlanmalarni yo g'oyalarni demak uni mablag'lashtirish umuman ya'niki o'sha buni ko'paytirish ya'niki qarang sizga tavsiyam xudo xohlasa omadingiz bersa turli lavozimlarda sohalarda ishlaysiz lekin o'zingiz ishonchingiz komil bo'lmagan xulosalarni fikrlaringizni aytmang. Jarayon innovatsiyasi bilmas ekanman desangiz yetarli. Ha, savol. Yo, menga savol yo'q, shotaga o'zi savol berdilar, yetarli. O'zi loyihalarni turini bilasizmi? Loyihalarning turi bilan misol uchun ilmiy, innovatsion, fundamental, modelda amaliy. Misol uchun amaliy bir yil ikki yilda beriladigan, ya'ni aniq bir amaliyni oladigan bo'lsak, aniq bir prototip ishlab chiqqan holda, ya'ni uni ilmiy tadqiqotlarga asoslangan holda nima qilinadi? Amalga oshiriladi. Fundamental esa uzoq muddatli, ya misol uchun bir fanni yoki bir qaysidirni oladigan bo'lsak, va xuddi shu jarayonni umuman shu yo'nalishda yangi bir anomal ishlab chiqiladi. Aniq bir maqsad yoki bir konsepsiyasini ishlab chiqqan holda amalga oshiriladi. Xo'p, rahmat. Suhbat natijasini e'lon qilamiz. Kim kirdi hozir? Ajdanda turibdi, qush o'rish kerak, chunki bolalar hududda ekan, hududdan kiryapti hozir. Endro opa? Подключение было, но я не подключился. Нормально. Пожалуйста, я хочу перейти. Я надо прям не говорю, да, не было? Да, да. Принц. А, хорошо. Алина. Алина. Так. Мадырджан, видео из ее хуи. Он не слышит, да?
Bunu çakırtırdık. Bittiğiniz gibi kogalları farklı taşkilatla işlediğim için hududdan kiramız deyip durdu. Bir kere olmadı. Joydan kiramız deyip durdu. Çünkü bu joy kiramız deyip bugün yetkilerle bir ruhsat bulmadı. Yani masalına gün akla. Nadircan kameranız yok değil mi? Nadircan kameranız yok öyle mi kameranızı? Nadircan burcu tohtu öyle mi tohtu öyle mi? Hatırcan yaklaşın ki yürüyoruz hareketinizi kullanırız. Tohtu öyle mi burcu? Ne oldu ya? Nadircan mikrofonunuzu yok ne yapsız? Az yapırsız hem iş miyim? Boş hatta kayıt kırarsın geçen boş adamdan bu kadar kıran mı? İşlas mı? İlhan iş mi yaptı? Zaten mikrofonsuz kırıyor. İkinci numaramızı çakırılayım başka kere. Az bağlanırız. Ne oldu can işlas mı zaten? Tak, ilham çakırtırın ya da kendi nakamı suda taşı. Babur aga kameranız kuyu bunda tolim. İstiliyordu mu? Mikrofonu siz koyduk ya. İstiliyordu mu Baburcan? İstiliyordu. İstiliyordu mu? Не, реакция берме авто, не слышит. Микрофон с замкрыган. Кем я на кеге? Могу устроить у нас трека. Бабур, иштили ватты мы сізге? Бабур. Он без микрофона, он не слышит. Чаттан язвали че? Чаттан язвали. Сусали сам, я сам. Бабур, я проварен инвики. Вахмочки, классный гадрис. Babur işte bir attı mı? Babur işte bir attı mı? Ben yeni işledim. Salam aleyküm. Aleyküm asalam. Mikrofon yok olmayız mı? Yok mikrofon yok. Так, Бабур сұхбатты бошлап ұрамыз. Әнемі тілажаныш бағызымдегі маркезі аппараты бошқарма бошылар сұхбат құшады. Қанда Намаган ғылап құдызды бошқарманы бошлығы. Қысқа мағымат өз историзді беріп, қазірге күнді қатты іштейсіз. Енімәге айна, енімі тілажаныш бағызымдегі шула оғынды намзадыңызды тапшыргенізді гәпір бошқы.
Salom aleyküm. Savolimni eshitdingizmi? Qaytarish iloji bormi? Так, suhbatni boshlaymiz. Qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot, ish faoliyatingiz to'g'risida, oxirgi lavozimingiz bo'yicha nimaga aynan mana shu vakansiya lavozimiga topshirganingizni so'radim. Xo'p. Men hozirgi kunda Xalbank ishlayman, Chortoq filialida, ichki nazorat va compliance nazorat xizmatida. Xo'p. Men bu sohaga qiziqqanim, innovatsion vazirlik bir qanaqadir yangiliklar, shunga qanaqadir qiziq tuyuldi, shu xolos aliga. Lekin bu soha haqida bir yaqindan bir tanishmasman, to'g'risiga. Ha, endi mana topshirganingizdan keyin bir muhlat o'tdi-da, internet bor, to'g'rimi? Kirib, o'rganib, vazirlik to'g'risida ma'lumot olib, keyin innovatsiya nima degani, dunyoda innovatsiya. Innovatsiya bilaman, yangilik. Yangilik emas, uni o'zingiz so'zingizlar bo'lak shirni qilib to'liq gapirib bera olasizmi, nima tushunasiz innovatsiya deganda? Innovatsiya mana qaysi sohada, masalan, bu sohada ham bir qanaqadir bir yangilik kiritdi, bir qanaqadir bir yangi Yangi metod qo'llab qanaqadir bir samara olishda qanaqadir? Endi qisqacha tushunganman, endi podvodni qara, ilmiy faoliyatni rivojlantirish bo'yicha bosh mutaxassis. Ilmiy faoliyat degani nima deb tushunasiz? Namangan viloyatida ilmiy faoliyat sohasi degani nima deb tushunasiz? Tushunchim yo'q bo'yicha. Chiqotgan savollaringiz. Agar shunaqa holat bo'lsa, qiziqishingiz o'zi borligi, sohaga qiziqish bu da birlanchi qadam. Endi tijorat banki bilan davlat boshqaruvi hokimiyat organi boshqa qisman bilsangiz kerak. Agar sizga ishonch bildirildi, mana shu davlat boshqaruvida mahalliy davlat hokimiyatida ishlash imkoniyati berilsa, siz sohani o'zgartirishga, yaxshilashga, tizimda bir natija ko'rsatish bo'yicha nima shaxsan o'zingiz nima qilib bersiz mumkin? Qanaqa imkoniyatlaringiz ishga solishingiz mumkin? Ya, o'qiyman, o'rganaman, izlanaman. Imkon qadar shu sohaga kirishib ketishga harakat qilaman. Agar nima deydi? Ish faoliyatingizda ozgina kamchiliklar aniqlanib, endi davlat boshqaruvida kuchli, mas'uliyatli, tegishli jazo choralari ham qo'llaniladi, intizomiy bo'lsa ham mayli. Agar shunaqa holatlar bo'lsa, bunga ham tayyormisiz? O'sha payt ishdan ketkizib yuboramiz, qaydaymiz demoqchimisiz? Bu endi eng og'ir holatda. Nima desa shunday, ish beruvchi nima desa shunaqa bo'ladi-ku. Rahmat. Ilhomjon, savollaringiz bormi? Savolim bor edi. Bobur, mana kecha prezidentimiz selektorlari bo'ldi. Bank tizimiga bankdagi kreditlar qaytmasligi uchun juda qattiq e'tiroz bo'ldi Namangan viloyatida. Eng ko'p 350 million milliard atrofida Namangan. Xo'p, sizga savol. Siz necha yildan beri ishlaysiz sohada? 10 yildan beri. O'yinlar bo'lsangiz hamma rahbarni ko'rgan ekansiz. Akmaldan tortib hammasi. Hozir xo'p, yangi rahbaringiz ham keldi o'rningizga. Siz nima qilib innovatsion qilib shu pulni undirish davlatni, mana shu Xalqbank ham davlat puli. Qanaqa bir innovatsiya qo'llashingiz mumkin? Pulni undirish bo'yicha, joyni qaytarish bo'yicha, qaytmasligi bo'yicha siz tim bo'lib ichga oldingiz. Yaqinda vazbujena qildi Chortoqqa. Xabarimiz bor hamma narsadan. Nima yangilik qilib shunday qo'ya olasiz? Xo'p, o'zingiz sohangiz bo'yicha qilingchi. Hozir. Yo'q, shuna bu suhbat beradi aka. Uzr. Endi bu qarzlardan undirish bo'yicha nima innovatsion yo'llar undirasiz? Nima o'tkirga olib innovatsion? Ha, innovatsion pul undirish bo'yicha innovatsion nimalarni hammasi menimcha qilib bo'lishdi. Mana
plastik kartlar bo'yicha bog'lash yoki boshqalar hammasini qabul qilishadi. Elektron baralarga imkoniyat hammasini qo'llab bo'lindi. Bu yog'ini jismoniy harakat qoldi xolos bunda. Nodirjon. Nodirjon. Mikrofonni yoqing. Mikrofonni yoqing. Telefon qarsiz bo'lmaydi. Ya, qarsiz. Nodir. Nodir. Biz mikrofonda bo'lganda, ana bizim bo'lgan. Telefonni o'shanda hisob berdik. Nodir. Ana qachon Rasul Otabek kengisi kelganmi? Kelgan bo'lsa, uni u ham yo'lda, yo'ldaman dedi. Hozir bu suhbat qilinmish yetib kelib qoladi. Suhbat boshlanishdan oldin tekshirib olish kerak. Nodir. Nodir bey.
Nodirbek. Valeyküm aslan. Nodirbek. Nodirbek savol berishda diqqatini qilib tur. Nodirbek. Aha. Shunday. Qachon o'zingizni tanishtirib, bir xonaga savol beryapmiz. Ilmiy holatlar rivojlantirish bo'yicha bosh mutaxassis lavozimiga vakansiyasiga nimaga aynan shu o'zingizni nomzodingizni beryotganingiz kriz eshitmoqchi edik. Aha. Men Qo'qon tuman Namangan viloyati Qo'qon tumanida Chindol qishlog'ida tug'ilganman. 1992-yil. Uzr, Nodirjon, obyektivingiz bor. Men faoliyatingiz, funksional vazifangiz, oxirgi ish joyingiz, funksional vazifani va nimaga aynan mana shu lavozimni topshirganingizni so'radim. Savolimga javob bering. Aha. Hozirda pensiya jamg'armasida yetakchi mutaxassis lavozimida ishlayman. Yagona registr shobasida yetakchi mutaxassis bo'lib ishlayman. Bu topshirgan lavozimga shu investitsiya sohalariga qiziqqanim uchun, o'zimni qiziqishim borligi uchun yangi investitsiyalar yaratilayotgani shu so'z. Investitsiyaning nimasiga siz qiziqasiz? Investitsiyalar qaysi jihatlari qiziqtirasiz? Shu investitsiya sohasiga qiziqamanda. Hozir to'g'ri investitsiya jalb qilish ustuvor qarayapti, katta tadbirlar o'tyapti. Undan tashqari davlat tomonidan shu innovatsiya faoliyatini rivojlantirishga ahamiyat qaratilyapti-ku. Innovatsiyalarga ham qiziqasizmi? Yoki faqat investitsiya faoliyati bilan shug'ullanishingiz bor? Yo'q, shu innovatsiyalarga ham qiziqamiz. Innovatsiyaga qiziqamiz albatta. Shu innovatsiya demoqchi edim. Innovatsiya deganda innovatsiya innovatsion g'oyalarda yangi g'oyalar. Masalan, mana hozir ishlayapsa, pensiya jamg'armasida, byudjet pensiyalar jamg'armasida. Mana nima innovatsiyalar kiritardingizki, mana shu pensiya jamg'armasida? Bizda hozir yagona registrda ishlaymiz. 16 ta davlat tashkilotlaridan olinadi u bazasi. Kam ta'minlangan oilalarga beriladigan nafaqa bo'yicha, bolalar nafaqasi bo'yicha ishlayman. O'sha ma'lumotlarda ozgina kamchiliklar bor. Agar shunaqa kamchiliklar bo'yicha bizda ham mana shu taklif so'ralganda shu o'sha narsaga qo'shadigan nimalar bor o'zimiz. O'zimiz nima qilgan reja bo'yicha takliflarimiz bor, o'sha yangiliklarimiz bor. Ikkita yangilik o'sha kiritgan taklifingizni gapiring. Ikkita. Imennoy taklifimga aytadigan bo'lsak, o'sha yagona registr bazasidagi o'sha chet xorijga ketganlarni biz kod bilan belgilaymizda, raqam orqali belgilaymiz. O'shani ham iloji bo'lsa o'sha xorijga ketganlarni o'sha o'zi avtomatik tarzda topsa yaxshi bo'lardi. Keyin o'sha xorijda o'qishda o'qiyotganlarga ham, chet elda o'qishda o'qiyotganlarga ham o'zi ba'zi o'zi yagona registr o'zi topsa yaxshi bo'lardi. O'sha kamchiliklari bor, bittikda shunaqangi kamchiliklarni bartaraf qilishi nimasi yo'lga qo'yishi taklifi. Bittikda muammo bor deyapsiz. Men taklifni so'rayman, shu muammoni yechish uchun shu nimaga tamojni nimasini ham ulash kerakda biz yagona registrga. Nimasini tamojni registratsiya bazasini ulash kerakda.
onlayn bazasını? İlmi salohiyat degani nima tushunasiz? İlmi salohiyat deganda o'sha o'zini sohasidagi ilm darajasida har kimni o'zini sohasidagi ilmini darajasi salohiyatda. Namangan viloyatida bir tuman innovatsion tuman deb e'lon qilingan 2021 yilda qaysi? Namangan tuman. Namangan viloyatida bir tuman innovatsion tuman deb e'lon bo'lgan edi bizning tarafimizda 2021 yilda. Eshitganmisiz? Chust tumani. Chust tumani nima ishlar olib borilayotgani? Chust tumanida Chust tumanida innovatsiyalar bo'lyapti, xabaringiz bormi? Avval shuningizni tushunsiz, o'sha innovatsion tumanga aylantirayotgan ekan. Siz nimalarni kuzatdingiz? Nima, qanaqa yangi o'zgarishlar bo'ldi? Qanaqa innovatsiyalar joriy qilindi? Xabar sal qiziqish bilan xabardor bo'ldim. Hozir to'g'risi undan xabarim yo'q. Yangi yaratilgan innovatsion tumanlar bilan. Lekin Chust tumani o'zini o'sha mashhur nima pichoq nimasi bilan mashhur. Pichoq ishlab chiqarish bilan. Ilmiy salohiyat degan bo'yicha berilgan savolga sal noto'g'ri javob berdingiz. O'zingizni ilmiy salohiyat haqida shaxs to'g'risiga ketib qoldingiz. Deylik, sizga shunaqa topshiriq berildi rahbaringizdan Namangan viloyatini ilmiy salohiyatini ifodalovchi jadval yoki ko'rsatkichlar jadvalga ko'rsatkichlarni qo'shgan bo'lardi. Bu ilmiy salohiyatni ifodalasin umumiy holatda. To'rttasini sana bering ilmiy salohiyatga tegishli ko'rsatkichlarni. İlmi sal. Oz yaxshi eshitilmayapti-da hozir birda. Voy hozir sikroq aytib turinglar. Odinaxon. Hozir sikroq aytib turinglar, iltimos. Hop. İlmi salohiyat deganda shu Namangan viloyat umumiy so'rayapsizmi? Umumiy ilmiy salohiyat deganda o'sha Namanganimizda o'sha yangi o'sha ishlab chiqarish, o'sha ixtirolar, qolaversa o'sha bilim darajasida boshqa viloyatlarga nisbatan ilmiy salohiyat darajasi o'sha Namangan bo'yicha. Qani, sizga rahbaringiz bitta jadval tuzganda shundan uchta ko'rsatkich bo'lsin. Mana shu ko'rsatkichda ilmiy salohiyatni ifodalasin oxir oqibat degan topshiriq bo'lsa nima degan uchta ko'rsatkich sana bering birinchi ikkinchi ya savolga javobingiz bo'lmasa savolga javob yo'q deb aytasiz qara siz bir daftaringizni chetiga yozib qo'ysangiz bo'ladi bunda ya'ni video konferens aloqadagi suhbatda yoki yig'ilishda qatnashishda ham o'zini etiket normasi borda bu to'g'ridan to'g'ri sizni bilim va saviyangiz menejerlik qobiliyatingiz ham bor. Sizda imkoniyat bor edi. Alohida xonada, shovqinsiz xonada zumga ulanib, birinchidan mikrofonni ulashni bila olmasangiz, ikkinchidan alohida shovqin ta'sir qilmaydigan xonada o'tirib 10 minutgina gaplashishga imkon topishingiz sizni nima deydi o'sha boshqaruvchilik, menejerlik yoki umuman zumda ishtirok etishda etiket normalariga mos bo'ladi-da. Hozir siz hammasini buzib tashladingiz. Mayli, bu savolga boyagi savolga javob bering.
Hop. Hozir texnik anaqa nosozlik bo'lgani uchun unchalik ovozingiz pastroq kelyapti-da menga. Ana qaytadan aytaman. Sizga Namangan viloyatida ilmiy salohiyatni ifodalovchi ko'rsatkichlarda iborat Elhamjon tashkiliy masalaga qarash kerak. Bu bittasi mikrofonni o'qish mumkin. Keyingisi Zoom'da suhbatda qatnashib bilmaydi bular. Yo'q, aka, ovozingiz telefon bo'lgani uchun past kelyapti-da ovoz. Ovoz past kelyapti, shuning uchun yaqinlashtiryapman telefonni. Yozing, chatda yozing, Namangan viloyatini, Namangan viloyatini ilmiy salohiyatini ifodalovchi 3ta ko'rsatkichni aytingiz, o'g'lim. Men sizga yana bitta imkoniyat sizga. Keyin ko'rmang, ovoz yaxshi eshitmagan uchun, javob bera olmadim, aslida hamma narsani qoidalar qo'ydim deb yerlashgan. Namangan viloyati ilmiy salohiyatini ilmiy salohiyatini ifodalovchi 3ta ko'rsatkich, 3ta ko'rsatkich. Mana endi javob beringiz. O'qidingmi Nodirbek? Rahmat sizga. Savolga javob berchi. 3ta ko'rsatkichni aytaman. Xo'p. Ilmiy salohiyati. Shu bittasi, shu 3ta salohiyatdan bittasi shu yangi yaratilgan ixtirolar. Yangi yaratilgan ixtirolar. Hop. Ikkinchisi shu ilmiy salohiyat shu bo'yicha qanaqadir yangi anaqa loyihalar. Xo'p, rahmat. Suhbat uchun suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Ilhomjon keyingi nomzod kimdan? Keyingi nomzodimiz gaplashdik, u o'zi rozi, men qatnasha olmayman degan masalani ko'tardi. Xo'p, xarasho, xo'p, rahmat. Suhbatimiz tugadi.